Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Agar siz bolalikdan yolg'iz xonada qo'shiq aytishni yoki karaoke'ga borishni yoqtirsangiz, yoki bo'lmasa yoshligingizdan birorta cholg'u asbobini chalishni o'rgangan bo'lsangiz, bu kurs sizga maroqli bo'ladi. Bugun musiqa bastalash va sound design kursi haqida gaplashamiz. Kursimiz 3 oyga mo'ljallangan bo'lib, barcha kerakli jihozlar bilan birga 90% amaliyot asosida o'rgatiladi. Jihozlarimiz ichiga ovoz yozish uskunalari, MIDI klavish, kompyuterning barcha qurilmalar to'plami hamda siz uchun oldindan tayyorlangan to'liq ish rejasi kiradi. Kurs 3 bosqichdan iborat. Birinchi bosqichda siz ovoz operatorligini o'rganasiz, ya'ni qurilmalardan foydalanish, ular bilan tanishib, ovoz yozishni o'rganasiz. Ikkinchi bosqich bu musiqa bastalash. Siz bunda milliy hamda zamonaviy cholg'u asboblari bilan tanishib, cover hamda remixlar yaratasiz. Va oxirgi 3-chi bosqichda siz ovoz rejissyorligida o'qiysiz. Bu joyda chastotalar, treklar hamda dinamikalar bilan ishlashni o'rganasiz. Aynan mana shu kurs bo'yicha bizda qabul davom etmoqda. Kursni esa 13 yillik tajribaga ega bo'lgan Davronbek Rahmonov o'tadilar. Kursga yozilish uchun bizga direktdan murojaat qiling.